Hello from Washington. I'm Navbahor Imamova at the Voice of America. Today I have Rojer Kangas with us here from the National Defense University, where he is the Dean of the Near East. Janob Kangas, markazingiz dunyoning juda katta qismini qoplaydi. Markaziy Osiyoga e'tibor va vaqt qanchalik? Yeah, it's a great title. No, the Near East South Asia Center, or NESA Center, is one of the Department of Defense's regional centers. They all focus in different geographic areas. For us, it's North Africa, the Middle East, Central Asia, South Asia. To'g'ri, Shimoliy Afrikadan tortib Yaqin Sharq, Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyoni qoplaymiz. AQSh harbiy qo'mondonliklarining bir nechtasi ishlaydi bu hududlarda. Asosiysi markaziy qo'mondonlik, unga Yaqin Sharq va Markaziy Osiyo kiradi. Shuningdek, Hind okeani va Tinch okeani, qolaversa Afrika va Yevropa bo'yicha qo'mondonliklar ham shu mintaqalarda. Masalalar o'xshash: ekstremizmga qarshi kurash, chegara xavfsizligi va albatta ularning barchasi AQSh uchun ahamiyatga ega. And it's a region that, quite frankly, is incredibly important to the United States. Qaynoq mintaqalar. Ha, qaynoq haqiqatdan ham. AQSh Mudofaa universiteti Pentagonga qaraydi, shundaymi? Mudofaa vazirligining bir qismi. To'g'ri, biz AQSh Mudofaa vazirligi uchun yuqori lavozimli harbiylar va noharbiy rahbarlar tayyorlaymiz. Tadqiqot va tayyorlov markazimiz. And over the years, you have focused a lot on Central Asia, even though you have a lot of other countries. O'zbekiston bilan aloqalar susaygan paytlarda ham sizning markazingiz hamkorlikni ushlab turgan. Markaziy Osiyo bilan muntazam ishlab kelgansiz. Mintaqa harbiylarini o'qitgansiz. Buni qanday eplaysiz? Shuncha boshqa mintaqalar ham sizning e'tiboringizda ekan. How does that work? How do you find time for Central Asia, let's say? Well, for me, the good news is Central Asia was my first introduction to this region, focusing on it still during the late Soviet period. Men o'zim Markaziy Osiyo bilan Sovet davrining oxirgi yillaridan beri shug'ullanaman. Ilmiy xodim sifatida hamda Pentagonda ishlab yurgan paytimda ham mintaqaga borib turganman va diqqatni uzmaganman. Dasturlarimiz bor va shular orqali hamkorlikni davom ettiramiz. So it's an area that I have a personal interest in, and I do see it fit well with the sorts of programs we do. Yeah, and how hard it is to really maintain that focus on the region, because it's hard to have that. Markaziy Osiyoga e'tibor o qadar yuqori emas, bilasiz. Biroq sizning markazingizda bunday muammo yo'q. But your center has always maintained that steady focus. Yeah, it can be difficult, I should say. It's often done with a limited budget and limited personnel, but we do try. To'g'ri, e'tiborni ushlab turish qiyin, mablag' oz, xodimlar yetishmaydi. Biz nafaqat elchixonalar bilan yaqindan ishlashga harakat qilamiz, balki mintaqa hukumatlari bilan ham bevosita aloqadamiz. Tegishli organlar bilan muloqotdamiz. Buni to'xtatmaslik kerak. Aloqani uzmaslik ustuvor vazifa. With our counterparts in the region. I mean, it's an ongoing process. We're fortunate to maintain these ties, and it is a task we consider to be a high priority. Harbiy hamkorlikka davlatlar hech qachon yo'q demaydi, bu ham aniq. Ha, AQSh Mudofaa vazirligi mintaqa ahamiyatini tushunadi va biz o'z faoliyatimizni asoslab berishimiz kerak. Ya'ni bu hamkorlikdan biz va narigi tomon nima foyda ko'rmoqda degan savolga javobimiz bo'lishi kerak. Tan olish kerak, O'zbekiston va mintaqaning boshqa davlatlari oldida boshqa variantlar bor. Ular biz bilan ishlashni xohlar ekan, o'zaro manfaatlarimiz yuzasidan sherikmiz. Demak, bu ular uchun ham, biz uchun ham to'g'ri qaror. Aloqalarni shu narsa tebratadi. Siz bilan ko'plab mavzularni muhokama qilmoqchiman, janob Kangas. AQSh va O'zbekiston orasidagi so'nggi qo'shma bayonot, shu jumladan strategik sheriklikning yangi davri. Bu hujjat sizningcha qanchalik muhim? In my opinion, I think it's very important. The notion of having a strategic partnership or a defined relationship with a country, not just an episodic ad hoc set of agreements. Juda muhim hujjat nazarimda. Strategik sheriklik eng muhim masalalarda birga qadam tashlash kelishuvi, yo'l xaritasi. Ora-sirada biror masala yuzasidan yoki kerak bo'lganda birga ishlash degani emas.
Ikkala tomon bir yoqadan bosh chiqaradi va kelishib harakat qiladi. Imkoniyatlar, masalan, qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar, tijoriy, harbiy yoki diplomatik, yoxud inson manfaatlari, ta'lim va boshqa yo'nalishlarda hamkorlik, hammasi bir kelishuv ostida olib boriladi. Qanday ishlashni albatta tomonlar belgilab olishi kerak. Manfaatlar nimada? Mushtarak maqsad nima? Bular bayonotda oydek ravshan. Endi ularni amalga oshirish kerak. to continue to develop it. What was interesting, I mean, for me, when I read this as a news junkie, policy junkie, in the first paragraph itself, you see a reference. Qizig'i bayonotning birinchi paragrafida 2002 yilgi kelishuv tilga olingan. Bu kelishuv bilasiz kutilgan maqsadlarga yetaklamagan. Lekin AQShning O'zbekistondagi elchisi Pamela Spratland dediki, o'sha paytdagi umidlar hamon so'nmagan edi va yangi kelishuv ularga asoslandi. Bunga nima deysiz? 2002 partnership never died. I mean, we wanted to build on that. We didn't want essentially to trash it or to push it aside. Why? I mean, do you agree with that assessment? I do agree with Ambassador Spratland on this, and Elchi Spratland bilan ham fikrman. Eski kelishuv o'sha davrdagi prioritetlardan kelib chiqqan edi. Siyosiy jihatdan boshqa davr edi. Xuddi shunday. Boshqa davr va biz O'zbekistondan xohlagan narsalar va O'zbekiston bizdan xohlagan narsalar nazarimda boshqa edi. Bizga Afg'onistonga yo'l kerak edi, bizga baza kerak edi. Hozir kengroq fikrlayapmiz. Mintaqaviy tijoratni rivojlantirish haqida gapiryapmiz masalan. 2002 yildagi kelishuv uzoqni ko'zlamagan edi. It tied into a number of other US interests. And so in 2002 there was, I think, on both sides a view that this is something not just even to build on, but that would really be sustained and would be a centerpiece of US policy in the region. And some parts of it Qaysidir qismlari ishladimi uning? maybe continued or was maintained, right? And it's something I will Shunday, lekin bugun o'sha tajribaga saboq sifatida qarab, oldimizdagi yangi hujjatning strategik mohiyatini yaxshiroq tushunishimiz kerak. AQSh xususan bunga ko'proq e'tibor berishi lozim. O'zbekiston Afg'onistondagi maqsadlar uchungina kerak emas. O'zbekiston bizga bunday qaramagan oldin ham sherik bo'lishni istagan, shunday katta davlat bilan hamkorlik izlagan. 2018-yildamiz hozir va bugungi pozitsiya aniqroq, tushunchalar kengroq bo'lishi zarur. Biz masalan aloqalar tang bo'lgan paytda ham O'zbekiston bilan ishlaganmiz. Hamkorlik istagan odam imkoniyat topadi. O'shanda ham qildik, hozir ham qilamiz. O'tmishdan o'rganamiz. And I think over time we're doing just that. And as you said, we've worked on programs together since this, even when things haven't been so positive between the US and Uzbekistan. There have been areas of engagement. And so, quite frankly, there is a fair amount to build on. Yeah, and a lot of people in the Uzbek policy O'zbekiston siyosat ahli strategik sheriklik nima deb o'ylamoqda? Shartlari nima buning? Prezidentlar kelishgani, qo'shma bayonot chiqqani bir gap. Lekin ishni, ya'ni bu kelishuvni hukumatlarning turli organlari va o'rta hamda quyi pog'onalarda ishlaydigan odamlar amalga oshiradi. Samarali strategik sheriklikning talablari qanday? What are the main conditions for this to work, to be realized? Well, again, as I said, the main conditions are simply that we have an understanding of what the clear, parameters are. What can or what could be done. You look at the language and you say, okay, we can focus on. Bayonotning qanday yozilganida gap ko'p. Uni o'qigan odamlar maqsad va manfaatlarni anglay olishi va amaliyotni tasavvur qila olishi kerak yoki unga binoan yangicha siyosat bilan chiqa olishi kerak. Tijoriy yoki xavfsizlik, madaniy va ilmiy hamkorlikni loyihalashtira olishi kerak. Tomonlar maslahatlashib ishlashi, orada muntazam aloqa bo'lishi, ma'lumot almashinuvi zarur. Yozilgan narsa real hayotga tatbiq etilishini ta'minlash, uyg'unlik, kuchli e'tibor va mehnat talab qiladi. You can't just have an agreement and put it on a shelf and say, we'll work it later. It reads beautiful. Chiroyli matnning o'zi yetmaydi demak. Yetmaydi albatta. Tirishqoqlik talab qiladi har ikki hukumatdan. Mablag' kerak, mutaxassislar kerak, vaqt va resurs zarur. Hamma ish ham silliq kechmaydi, xatolar bo'ladi. Yiqilasiz, lekin harakatdan to'xtamaslik kerak. Tijoriy bitimlar ham samara bermasligi mumkin. Bunga ham tayyor turish kerak, lekin orqaga qaytmaslik zarur. Sabr toqat kerak, ishingiz davomiy bo'lishi kerak. Bitta qadam tashlab to'xtab qolsangiz, natija ham shunga yarasha bo'ladi. O'zbekistonda odamlar AQShga qaraganda uzoqroq bir lavozimda o'tiradi. Bizda odamlar doimiy yangilanishda,
sobiq mutasaddilardan o'rganish kerak bo'ladi. Aks holda har safar yangi sahifa ochamiz deb vaqt va mehnatni boy beramiz. AQSh va O'zbekiston qo'shma bayonotga ko'ra, mintaqaviy xavfsizlik, O'zbekistondagi islohotlar, madaniy sohada hamda iqtisodiy yo'nalishda birga ishlashga bel bog'lagan. Yana bir yo'nalish va u boshqalardan ajralib turadi, harbiy hamkorlik. Vashington uchun bu eng muhim jabhadek ko'rinmoqda. Toshkent ham shay. Bu hamkorlikni qanday tasavvur qilasiz? It's interesting because you're right, it has been an area of engagement over the years. Ha, bu qiziq. Haqsiz, bu alohida yo'nalish va yillardan beri mavjud. To'xtamagan. Ha, aloqalar yaxshi paytda ham, qiyin paytda ham harbiy hamkorlik ushlab turilgan. Turi albatta bir xil bo'lmagan. 2002-yillarda va undan keyingi davrda jadal tus olgan. Keyin esa bir pasayib, bir tushgan. Biroq bir narsa aniq. AQSh O'zbekiston bilan harbiy sohada qanday qilib hamkorlik qilsak bo'ladi? Ularga nima zarur, bizga nima kerak deb o'ylanib keladi va harakatda. Terrorga qarshi kurash, qora-dori savdosiga qarshi kurash, mintaqaviy xavfsizlik, davlatlarning salohiyatini oshirishdan manfaatdormiz. Harbiylarimiz o'zaro ishlay olishini ta'minlashga harakat qilamiz. O'zbekiston qurolli kuchlarini zarur jihozlar bilan ta'minlashdan tortib, birga amaliyotlar olib borishgacha bular ustida bosh qotirib kelamiz. Xavfsizlik bobida hamkorlik qilish mushkul vazifa. Biroq jarayonni kuzatib kelayotganim uchun ayta olamanki, harbiylar bir-birini tushunadi. O'sha tushuncha bor va narigi tomon AQSh harbiy salohiyatini biladi. O'z navbatida Amerika tomoni ham sheriklar nimaga qodir ekanini anglaydi. Orada tushunmovchilik ko'p emas. Shunday, asosiy qiyinchilik yondashuvda bo'lishi mumkin. Bizga masalan Afg'onistondagi maqsadlarga yetish muhimroq. Markaziy Osiyo davlatlari esa atrofdagi boshqa kuchlar bilan ham ishlashi kerak. Ular esa AQSh bilan bir fikrda bo'lmasligi mumkin. Realize that they also have to work with other partners that aren't, quite on the same page as the US. Of course, thinking of the other larger powers in the region. And when we say military cooperation, we specifically mean border security. Harbiy hamkorlikka chegara xavfsizligi va qora-dori savdosiga qarshi kurash ham kiradi, shundaymi? Xuddi shunday. Turli vazirliklar va xizmatlar zimmasidagi vazifalar hammasi xavfsizlik yuzasidan hamkorlikning bir qismi. The concept of security is pretty broad here. O'zbekiston qurolli kuchlarini o'qitgansiz, O'zbekistonning bu boradagi salohiyatini o'rgangansiz. Respublika harbiy jihatdan qanchalik kuchli? I should say the capabilities are. Mamlakat bu borada odamlar o'ylaganidan ham kuchliroq. O'zbekiston o'z qurolli kuchlarini noldan boshlab rivojlantirdi. Mintaqadagi eng katta bunday tizim, shundaymi? Ha, sobiq ittifoqdan qolgan kuchlar hisobiga son jihatdan shunday bo'ldi. Biroq qurol aslaha, kuch, jangovarlik salohiyati, ularni mustahkamlash, tayyorlash qiyin ish. Yaqindagi davlatlar bilan ishladi. Masalan, Rossiyadan yordam oldi. Lekin vaqt o'tishi bilan O'zbekiston qurolli kuchlari professionallashishni istadi va yangi imkoniyatlar qidira boshladi. Yutuqlar talay. Harbiy salohiyatni oshirish borasida oxirgi 6-7 yil ichida ancha ishlar qilindi. Salohiyat oshib bormoqda. Missisipi shtati harbiy gvardiyasi bilan trening dasturi bor. Bu shtat zobitlari O'zbekistonga borib turadi. Tajriba almashishadi. Aytmoqchimanki, bu sohada rivojlanish seziladi. Actually, I think most militaries hope they don't have to be. Missisipi bilan hamkorlik haqida ko'p eshitmaymiz va tomonlar bu borada ko'p gapirmaydi. Lekin bilamizki, bu sermahsul hamkorlik. O'zbekistonga hozir harbiy ko'mak nega kerak o'zi? What are their interests in this? Well, it's again I would look at it as O'zbekistonning qayerda ekani geografik jihatdan muhim omil. Lekin Afg'oniston O'zbekiston uchun eng muhim omil emas. Ha, lekin ba'zida shunday qarashadi. Chegara osha tahdid. Haqsiz. Afg'onistondagi xavf chegara osha shu kungacha O'zbekistonga bevosita tahdid solmadi. Ba'zida o'qib qolamiz, mana shunday xavf ehtimoli mavjud ekani haqida. Buni unutmaslik kerak. Biroq aytganimizdek, tahdid darajasi yuqori emas. Biroq ichki terrorizm va ekstremizm xavotiri bor va bu boshqacha yondashuv va chora talab qiladi. O'zbekistonni kimdir bosib olishi ehtimoli yo'q. Qo'shnilar bilan aloqalar yaxshilanib bormoqda. Bugungi tahdidlar yangicha qarash va yondashuv talab qiladi. Bu ham aniq.
Hozirgacha Qo'shma Shtatlar O'zbekistonning qancha harbiysini mashqdan o'tkazgan? Buni siz bilishingiz kerak. Taxminan minglab desak to'g'ri bo'ladimi? Yo'q, unchalik emas, lekin unga yaqin. Turli dasturlar bo'yicha treninglardan o'tganlarni hisoblasak, bir necha yuz degan bo'lardim. Siz harbiylardan tashqari diplomat va razvedkachilarga ham saboq berasiz. Ilm-fan ahli ham qatnashadi dasturlarimizda. Qisqa programmalar asosan muayyan mavzularda olib boramiz. Vazirliklar va departamentlar bilan aloqadamiz. Faqat bizning markaz emas, Germaniyadagi George Marshall markazi tomonidan ham treninglar o'tkaziladi. Afg'oniston Markaziy Osiyo davlatlari unga yangicha ko'z bilan qarayotganidan juda mamnun. Hukumatlar katta va'dalar bermoqda. AQSh va xalqaro hamjamiyat mintaqa bu borada faollashganidan xursand. Lekin Afg'onistonga berilayotgan va'dalar qanchalik bajarilishi mumkin? AQSh yordami bunda muhimligini hisobga olsak. To what extent can they deliver these promises to Afghanistan? Of course, the U.S. role here is very important, U.S. assistance specifically. You know, it's interesting, and I hate to say frustrating, that every year we say this is a critical year for Afghanistan. Bu qiziq va aytish lozim, biz har yili bu yil Afg'oniston uchun hayot-mamot davri deymiz. Uzoq yillardan beri shu ahvol. Men ham hozir shunday deyishim mumkin. AQShning Janubiy Osiyo bo'yicha strategiyasi markazida Kobulning o'zi turibdi. Mintaqaviy hamkorlik juda zarur, qo'shnilar madadi zarur. Bu yangilik emas. Bu oldindan ma'lum. Qo'shnilar xavotirda, Afg'oniston qo'shnilariga shubha bilan qaraydi. Ular bizning beqarorligimizdan manfaatdor degan qarash mavjud. Ammo gap Markaziy Osiyo haqida ketmayapti. Shimoldan bunday xavotir yoki norozilik yo'q. O'zbekiston va boshqa davlatlarga bunday ko'z bilan qarashmaydi. Har bir davlatning o'z manfaati va xavotirlari bilan buni tushunishadi. Ular bilan ishlash kerakligini bilishadi. Toshkentdagi sammit va umuman shu yillarda qiziqish va e'tibor oshgani tahsinga sazovor. Muloqot, muhokama, tinchlik tomon turtki. Amerikalik sifatida, ekspert sifatida buni olqishlayman. Xo'sh, keyinchi muammo Afg'onistonning ichida, uzoq davrlik mojaro zamirida afg'on xalqining ichki muammosi yotibdi. Xuddi boshqa mojarolar singari Shimoliy Irlandiya, Shri-Lanka yoki Isroil-Falastin konflikti odamlar kelishib olmaguncha davom etaveradi. Uchrashuv ketidan uchrashuv, muloqot ketidan muloqot. Natija qani? Shunday ekan, gap afg'onlarning o'zida. Progress bo'lishi uchun ularning o'zlari murosa qilishi, kelishib olishi kerak. Amudaryo juda keng daryo. Shunaqa. Shimol, sharq va g'arbga qaraysiz, lekin janubga uncha qiziqmaysiz, chunki Afg'oniston notinch. Afg'onlar esa sharq, g'arb va janubga qaraydi, lekin shimolga uncha emas. Mana hozir qiziqish ancha o'sdi. C5+1, ya'ni Markaziy Osiyoning 5 davlati va Afg'oniston orasidagi dialog juda muhim va uni jadallashtirash kerak. Timsoliy emas, amaliy ish qilish kerak. Iqtisod, energetika va infrastruktura bobida qo'ldan kelgancha harakat qilaverish kerak. Kelasi 10 yilni o'ylash mumkin masalan. Hamkorlikdan baribir foyda bo'ladi. Biroq aytganimdek, Afg'onistonda nizo ichki ildizga ega. But if you can start to see greater cooperation north-south, all the better, because this is going to be part of the economic development, the energy development, the infrastructure development that's needed in Afghanistan. Demak, asosiy ish afg'onlarning o'z zimmasida. Shunday. Keyin ana yordam kutsa bo'ladi. Xuddi shunday. AQSh va NATO hamda boshqalar harakat qilaveradi va tinchlik muzokaralarini o'tkazing deb undab kelmoqda. Lekin tinchlik haqida gaplashadigan tomonlar qani? Afg'onlar tarqoq. Iroda bo'lganida allaqachon ko'p narsaga erishar edik. Vaqt kerak deymiz. Hamma narsa sekin. You know, we like to have things done yesterday, and we're in a region that it takes time. Washington ham sekin. To'g'ri, ayrim jabhalarda. NATO mintaqaga nisbatan strategiyasini yangilamoqchi. 2 yilcha oldin faoliyatini qisqartirgan edi, bilasiz. O'zbekistondagi idorasida ham ish susaygan edi. Shunday. O'zbekistondagi o'zgarishlar bois ular ham boshqalar ham yondashuvni qayta ko'rib chiqmoqda. Shunaqa. Uzbekistan. So with the new leadership in Uzbekistan, everybody seems to be renewing their attitude to the country. Prezident Mirziyoyev o'tgan oy Washingtonga kelganida siz uni ko'rdingiz, tingladingiz yaqindan. Bu haqda taassurotlaringiz qanday?
I thought he did well. This was Ijobiy. Nazarimda sermahsul tashrif bo'ldi. Qisqa davr ichida rejalanib, har bir sekund va minutdan puxta foydalanishdi. Yuqori darajali uchrashuvlar, tadbirlar. Mirziyoyev AQSh bilan yaqindan ishlamoqchi, bu aniq. Amerika bilan mushtarak manfaatlarni yaxshi biladi. Buni bizga anglata oldi ham. Amerika umidga to'la va yangicha hamkorlik haqida jiddiy o'ylab harakat qilmoqda. Gap mana shunda. Ya'ni so'zdagi maqsadlar harakatga aylanib samara bera boshlashida. Tijorat, ta'lim va boshqa yo'nalishlarda katta loyihalar boshlash va amalga oshirish mumkin. Ko'ramiz. Men o'zim bu sohalarni juda muhim deb hisoblayman. Hukumatlararo, xalqlararo kommunikatsiya nihoyatda katta ahamiyatga ega. Yuqori darajada va quyi darajada. O'zaro tashrif va qatnovda gap ko'p. Tashriflarning mohiyati bo'lishi kerak. Xuddi shunday. Samarqand va Buxoroga borib suratga tushishning o'zi yetmaydi. To'g'ri. O'zbekistonda to'xtabgina o'tmay, unga alohida e'tibor bilan qarashimiz kerak. O'zbekistonni hamisha qayergadir yo'l deb ko'rganmiz. Rossiya yoki Afg'oniston hamkor davlat o'ziga xos e'tiborga loyiq. Those are factors to look at, but it would be nice to see the country and see opportunities both ways, simply as relationships between two countries. Markaziy Osiyo ko'prik deyishsa, mintaqa rahbarlariga yoqmaydi, bilasiz. Chunki ular ko'prik bo'lishni istamaydi. Ular vosita emas, dunyoning bir qismi, mintaqa. Shunday. Janob Kangas, siz bilan yana uzoq gaplashsak bo'ladi. Shubhasiz. Lekin shu yerda suhbatni yakunlaymiz. Fikr va mulohazalar, tahlil uchun katta rahmat. Bajonidil, rohatlanib gaplashdim. Rahmat.